Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun siz bilan biznes rejalashtirish fanidan 5-mavzuni ko'rib chiqamiz. 5-mavzuyimiz biznes rejaning asoslanganligi va ishonchliligi. Bunda asosan 3 ta reja bo'yicha yondashamiz. Birinchi biznes rejani tuzish va ishlab chiqishni boshqarish. Ikkinchi rejamiz biznes rejaning resurslar bilan ta'minlanganligi va uchinchi rejamizda demak moddiy resurslarni tejashning asosiy yo'nalishlari haqida to'xtalib o'tamiz. Umuman olganda biznes rejaning asoslanganligi va ishonchliligi nima uchun aynan bu dolzarb? Nima uchun asoslanganligi va ishonchliligi katta ahamiyatga ega? Chunki agar biz hozir ishonchli biznes reja tuzmaydigan bo'lsak, kelajakda muvaffaqiyatga erishishimiz ehtimoli o'z-o'zidan kamayadi. Shuning uchun ham demak biznes rejani ishlab chiqishni boshqarish ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Chunki qanchalik to'g'ri tashkil qilinsa va qanchalik to'g'ri boshqarilsa, bu biznesning kelajakdagi muvaffaqiyatga erishish ehtimolini kuchaytiradi. Va biznes reja jarayonini boshqarishda quyidagilarga e'tibor berishimiz talab etiladi. Bular mana slayddan ham ko'rishinglar mumkin. Demak, birinchisi korxona faoliyatining muayyan yo'nalishlarini, maqsadli bozorlar va korxonaning ulardagi o'rnini aniqlash. Demak, maqsadli bozorlar deyapmiz. Eng birinchi navbatda biz mahsulot ishlab chiqarishimizdan maqsad u mahsulotimizni xaridorga yetkazish, ya'ni sotishdan iborat. Chunki agar ishlab chiqarish jarayonida biz mahsulotimizni sotmas ekanmiz, demak bu korxona uchun bankrotlik holati degani. Shuning uchun ham demak, kim uchun ishlab chiqaramiz, qanday ishlab chiqaramiz, qancha miqdorda ishlab chiqaramiz, demak xaridorlarimiz kim bo'ladi degan savollarga javob berish aynan biznes rejani ishlab chiqishni boshqarishda katta ahamiyatga ega hisoblanadi va demak korxonaning qisqa va uzoq muddatli maqsadlarini, shuningdek ularga erishishdagi taktika va strategiyani ifodalash. Bunda masalan korxona o'z oldiga maqsad qo'ydi, ya'ni strategik maqsadni belgilab oldi. Aynan o'sha strategik maqsadga erishishdagi kichik taktik rejalarga ahamiyat berishimiz ham demak biznes rejani ishlab chiqish va uni tashkil qilish va boshqarishda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Va biz shunday qilishimiz kerakki, tanlangan har bir strategiya uchun javobgarlarni belgilash. Aynan biznes loyihani tashkil qilgandan keyin har bitta bo'limga mas'ul javobgarni belgilab qo'yish bizda biznes rejamizni muvaffaqiyatli yakunlanishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Va keyingisi demak korxonalarning iqtisodiy holatini hamda belgilangan maqsadlarga erishish uchun zarur bo'lgan mos keluvchi moddiy, moliyaviy va boshqa resurslar holatini baholash. Demak, bizda faoliyatni tashkil qilishimiz uchun resurslar bazamiz qanday darajada? Masalan, bitta moliyaviy resursni oladigan bo'lsak, bizda moliyaviy resurslar qanday darajada? Yetarli darajadami? Demak, biz uchun talab etiladigan xarajatga nisbatan moliyaviy baza yetarlimi yoki ertaga kutilmayotgan holatlar bo'lishi mumkin. O'sha kutilmagan risklardan chiqib ketishimiz uchun yetarli darajada moliyaviy bazaga egamizmi? Aynan shularni demak baholash juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Keyingi jihatga to'xtaladigan bo'lsak, bu iste'mol bozoriga chiqariluvchi mahsulot, ish, xizmat hajmi va nomenklaturasini aniqlash hamda bir vaqtning o'zida ularni yaratish va sotish xarajatlarini aniqlash. Demak, biznes reja tuzganimizda eng asosiy e'tibor beradigan jihatimiz bu biz o'zi qancha mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga egamiz, qancha mahsulot ishlab chiqara olamiz va uni qanchagacha oshirishimiz mumkin. Umuman bizda bu mahsulotni ishlab chiqarish va sotish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarimiz qanday? Demak, bularga alohida to'xtalib o'tish talab etiladi va keyingisi demak biz biznesni boshqarishni yaxshi yo'lga qo'yishimiz uchun kadrlarni tanlash, ularni belgilangan maqsad va vazifalarni bajarishiga mos kelishini baholash
mos keluvchi har bir uchastkada xodimlar mehnatini, mahsuldorligini rag'batlantirish uchun zarur sharoitlar yaratish. Bunda nimaga e'tibor berish kerak? Biz o'tgan darslarimizda ham aytib o'tdik, agar kadr to'g'ri tanlansa, bu kelajakdagi muvaffaqiyatimizning 50% deb aytish mumkin. Chunki agar to'g'ri tanlangan kadr bu muvaffaqiyatga sababchi bo'ladi va noto'g'ri tanlangan kadr shu yerda aytib o'tish mumkinki, ertaga sizni biznesingizni kerak bo'lsa bankrotlik holatiga ham olib kelishi mumkin. Va bizada mehnat xodimlar to'g'ri tanlanishi bilan birga mehnat qilgan kadrlarga, ya'ni o'zini mehnati samarali bo'lgan kadrlarga rag'bat ham berish juda katta ahamiyatga ega. Chunki agar ular rag'batlantirib turilsa, bu yana kelajakdagi o'zini ishiga bo'lgan mas'uliyatni oshiradi va kelajakdagi sizning muvaffaqiyatingizga sababchi bo'ladi. Biznes rejani amalga oshirishga to'sqinlik qilishi mumkin bo'lgan qiyinchiliklar ni ham inobatga olish talab etiladi. Chunki kelajakda kutilayotgan mana biznesingizni sizga ma'lum va ma'lum bo'lmagan va kutilmaganda keladigan xavflarni agar siz oldindan tahlil qilsangiz, demak bunga tayyorgarlik ko'rish darajangiz ham yuqori bo'ladi. Shuning uchun ham bu jihatlarni ham agar mumkin bo'lsa oldindan prognoz qilishga va tahlil qilishga erishish talab etiladi. Endi keyingi slaydga o'tamiz. Bunda demak muvaffaqiyatga erishishning 3 ta asosiy omili deb keltirib o'tishimiz mumkin. Bunga nimalar kiradi? Birinchi navbatda agar biz muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsak, ishlab chiqargan tovarimizni raqobatchi tovarlardan, aynan raqobatchilarimizdan, masalan ishlab chiqarish faoliyatida o'ziga yarasha bizning raqobatchilarimiz bo'ladi va o'sha raqobatchilarimizdan ustunlik taraflarimiz nimadan iborat va agar o'sha ustunlik taraflarimiz bo'lsa, shuni iste'molchiga yetkaza olsak, bu bizning kelajakdagi muvaffaqiyatimizga xizmat qiladi. Demak, muvaffaqiyatga erishishning 3 ta asosiy omiliga to'xtalayotgan edik. Bunda asosan ikkinchi omil sifatida firmaning marketing know-howlari, ya'ni bozorni xaridorlar xulq-atvori, yangiliklarni qabul qilish va amalga oshirish surati, tovarlarning hayotiylik davri va boshqarishni eng yaxshi tushunish. Ya'ni siz aynan bu yerda urg'u marketingga qaratilyapti. Ya'ni siz mahsulotni bozorga taqdim etganingizda o'sha xaridorlarni xulq-atvori, ya'ni xaridorga qanday mahsulot kerak. Agar siz raqobatchilaringizdan oldinroq o'sha ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, sizni bu ham demak muvaffaqiyatingizni garovi hisoblanadi. Aynan uchinchi omilga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu firmaning texnologik know-howlari, ya'ni ilmiy tadqiqotlar va ishlab chiqarish o'rtasidagi aloqadorlikning yuqoriligi. Ya'ni agar qachonki korxonada know-howga nisbatan, ya'ni ilmiy tadqiqotlarga nisbatan urg'u berilsa va siz tinmasdan yangilikka intiladigan bo'lsa o'sha korxona va aynan o'sha qilingan yangi ishlanmalarni ishlab chiqarishga joriy qilishdagi aloqadorlik yuqori bo'lsa, bu yerda sizni faoliyatingiz natijasi, ya'ni muvaffaqiyatingizga erishishga eng asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Shuning uchun ham o'zaro demak ilmiy tadqiqotlar bilan amaliyotni orasidagi bog'liqlikni rivojlantirish ham talab etiladi. Bu muvaffaqiyatga erishishingizga xizmat qiladi. Shu bilan birga demak biznes rejada barcha daromadlar manbalari, xarajatlar, korxonani qancha, qachon foyda keltira boshlashi kutilmoqda kabi hisob-kitoblarni o'z ichiga olgan bilimlarni kiritish talab etiladi. Chunki agar biz demak korxonaning daromad manbalari nima hisobidan daromad kelyapti, bunga qancha xarajat ketyapti, korxonada qancha va qachon foyda keltira boshlashi kabi ma'lumotlarga ega bo'lish, bu sizni hozir qanday darajada ekanligingiz va qanday darajaga chiqishingizni maqsad qilganingizga qilishingizni keltirib o'tishingiz mumkin bo'ladi va bunda asosan hisob-kitoblarda har bitta jihatiga alohida e'tibor berish talab etiladi. Xo'sh,
Agar siz biznes rejangizni o'zingiz tuzmoqchi bo'lsangiz, unda nimalarga e'tibor berish kerak? Aynan keyingi slaydlarimizda shularga to'xtalib o'tganmiz. Birinchidan, demak, mundareja biz o'tgan darslarimizda tarkibiy tuzilish haqida gapirdik. Endi bu darsimizda, demak, bizda ishonchliligi va asoslanganligiga ahamiyat berib, urg'u berib, har bitta bo'lim bo'yicha to'xtalib o'tib ketamiz. Birinchida, demak, mana mundareja va hajm deyapmiz. Bosh sahifa bilamiz titul varog'idan iborat bo'lib, bunda nimalarga e'tibor berish kerak? Demak, kompaniyaning nomi, manzili, barcha ta'sischining telefon raqamlari va aloqa manzillari deb aytganmiz. Bu aynan titul varog'ida keltirib o'tiladi. Biz bundan tashqari, demak, shu jihatga e'tibor berishimiz kerakki, tuzayotgan biznes rejamiz hajmi juda ko'payib ketishi yoki kerakli darajada hajmga ega bo'lmasligi ham bu bizga nisbatan ishonchni yo'qotadi. Shuning uchun ham, demak, o'rtacha biza 30-40 varaqdagi biznes rejalarni tuzishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi bozordagi imkoniyatlar, demak, o'z mahsulot yoki xizmatlarimizni kimga sotishingiz va nima sababdan ushbu guruh siz uchun qiziqarli ekanini tushuntirib bering. Bunda bir necha muhim savollarga javob berish talab etiladi. Quyidagi slaydga e'tibor beradigan bo'lsangiz, quyi qismida bozordagi talabning hajmi qanday? Aynan siz mahsulot ishlab chiqaryapsiz va aynan o'sha siz ishlab chiqargan mahsulotga bozorda talab bormi? Bu juda katta ahamiyatga ega, chunki talab bor bo'lsa va uni agar biz o'stirishga erisha olsak, bu bizani faoliyatimizdagi muvaffaqiyat degani bo'ladi. Shuning uchun ham, demak, biz bozorni muntazam o'rganib borish talab etiladi bizdan. Demak, u qanchalik o'smoqda talab? Masalan, agar siz mahsulotingizni nechadir birlikda ishlab chiqardingiz, demak, bozorda talab o'z-o'zidan o'sib bormoqda. Agar siz bozorni tahlil qilib o'sib borayotgan taklifni kuzatayotgan bo'lsangiz, siz taklif berishingiz kerak va unga nisbatan ko'proq mahsulot ishlab chiqarishga harakatni boshlashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham aynan bu savollarga javob berish bizda kelajakdagi muvaffaqiyatni ta'minlaydi. Endi biznes model. Aynan bu bo'limda barcha daromad manbalarini, mahsulot va xizmatlar sotish va kompaniya xarajatlari tarkibini, ish haqqi fondi, ijara, ekspluatatsion xarajatlar batafsil tavsiflab berilishi kerak. Bunda biz aytib o'tdik, korxonaning xarajatlar tarkibi deyapmiz. Bu yerda asosan berilyapti ish haqqi fondi, ya'ni siz nechta odamni ishlatyapsiz va unga qancha miqdordagi ish haqqi fondi ajratyapsiz. Demak, agar bo'lsa, asosiy vositalaringiz ijaraga olingan bo'lsa, ijara fondlari bo'ladi. Demak, ijara uchun ajratilgan mablag'laringizni, ijaraga ketgan xarajatlar alohida belgilanishi kerak va bu yerda ekspluatatsion xarajatlar deb aytyapmiz. Aynan bu ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar nuqtai nazaridan qaralyapti. Demak, har bitta shu faoliyatni boshlanishidan to tugashigacha bo'lgan xarajatlarimiz umumiy tarzda tahlil qilinib keltirib o'tilishi kerak. Shundagina, demak, aynan bu bo'lim va bizning biznes rejamiz muvaffaqiyatli bo'ladi. Demak, barcha daromad va xarajatlar ko'rsatganingizga, demak, barcha daromadlar va xarajatlarni ko'rsatganingizga amin bo'ling. Bundan tashqari asosiy yetkazib beruvchi va xaridorlarni ham ko'rsating. Haqiqatda bu bo'lim bo'lajak firmani ishlab chiqarish rejasi hisoblanadi. Chunki mana demak, agar barcha siz kutilayotgan daromadlarni premyerni keltirib o'tishingiz, unga nisbatan qilingan xarajatlarni to'g'ri ko'rsatishingizga amin bo'lishingiz kerak. Chunki siz qilgan tahlillardan kelib chiqib, aniq siz qanday darajada ishlayotganingizni, demak, faoliyat yuritayotganingizni tahlil qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi moliyaviy ko'rsatkichlar va prognozlar. Agarda korxonangiz ishlayotgan bo'lsa, yillik foyda va zararlar, balans hisoboti, pul mablag'larining harakatlari haqida 1 yillik hisobotni, shuningdek, ilk sarmoyalar qancha tez o'sishini, o'zini oqlashini tahlil qilish va buni ilova sifatida keltirib o'tish katta ahamiyatga ega. Chunki
agar moliyaviy mablag'ni kiritgandan keyin eng birinchi investorni qiziqtiradigan eng asosiy jihatlardan biri o'sha kiritgan mablag'i qachon oqlaydi, qachon qoplanish muddatiga o'tadi va qachon u foyda olishni boshlaydi. Agar biz faoliyatimiz boshlagan bo'lsak va oradan muddat o'tsa, o'sha muddatda demak qanchalik bizga kiritgan sarmoyamiz foydali bo'lyapti. O'sha jihatni ham demak ilova sifatida keltirib o'tish, bu keyingi bo'ladigan jarayonlarga prognoz berib o'tish katta ahamiyatga ega bo'ladi. Demak, quyidagi slaydga o'tamiz. Bunda mablag'lar manbai va ulardan foydalanish. Bunda nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchi navbatda, demak, agar siz sarmoyalardan mablag' olishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, agar albatta mablag'lardan qanday foydalanishni rejalashtirayotganingizni bilishni istashadi. Ya'ni siz biznes g'oyani tuzib chiqdingiz va aynan investorga o'zingizni g'oyangizni tanishtiryapsiz. Demak, yuqoridagi fikrni davomi sifatida shuni aytish mumkinki, demak, investorni eng asosiy qiziqtiradigan jihat bu qancha mablag' beraman va o'sha mablag'im qancha davrdan keyin qancha bo'lib qaytib keladi. Va u sizdan demak o'sha moliyaviy rejangizni va kutilayotgan pul oqimlarini sizdan talab qiladi. Shuning uchun ham demak siz biznes rejada aynan shu jihatlarga mablag'lar manbai va ulardan foydalanish qismida keltirib o'tishingiz talab etiladi. Endi biz yuqorida aynan biznes rejada nimalar keltirilishi kerakligi to'g'risida to'xtalib o'tdik. Endi bu slaydimizda keyingi slaydga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, demak bu biznes rejada nimalar bo'lmasligi kerak? Aynan qanday jihatlarni, qanday so'zlarni bizlar qo'llab o'tmasligimiz kerakligi to'g'risida. Birinchidan, demak, mavjud mahsulot va xizmatlar tavsifi. Aynan siz biror bir faoliyat bilan shug'ullanyapsiz, biror bir mahsulot ishlab chiqaryapsiz va o'sha mahsulot bozorda tanish va sizda hech qanday yangilik yo'q va mavjud narsani olib chiqyapsiz. O'sha mavjud mahsulotni olib chiqayotganingizda sizdan aynan mavjud mahsulot va xizmatlarni tavsifini keltirib o'tish talab etilmaydi va bu shart emas. Keyingisida demak aslida jamoaga kiritilmaydigan boshqaruv jamoa a'zolari, bularni ham kiritib o'tishingiz talab etilmaydi, aslida kirmaydi. Va keyingi jihatga to'xtalib o'tamiz, raqobat yo'q. O'xshashi yo'q mahsulot, demak ulkan bozor, amalga oshirish juda oson kabi iboralarni biznes rejangizda qo'llamaganingiz ma'qul. Chunki bu sizga nisbatan ikkilanishlarning paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun ham aynan bu iboralardan foydalanmaslikni maslahat beramiz. Keyingisi, demak, g'oyangizni har qanday holatda va bahoda sotib olish mumkinligi haqidagi fikrlarni bermaganingiz ma'qul. Chunki bu ham demak sizga nisbatan aynan moliyalashtiruvchi tashkilotlarda aynan sizni faoliyatingizga nisbatan shubhani uyg'otadi. Va keyingisi, demak, asoschilar, boshqaruv kengashi a'zolari haqida soxta tarjimai hol yoki ma'lumotlarni kiritib o'tish talab etilmaydi. Ularni kiritmagan ma'qul. Va moliyalashtirishda va'da berilgan yoki muhokama qilinmoqda kabi iboralarni ishlatmaganingiz ma'qul. Bu ham aynan sizni faoliyatingizni muvaffaqiyatga erishishiga odamlarda, aynan investorlarda yoki kredit beruvchi tashkilotlarda shubha paydo bo'lishiga olib keladi va aynan siz agar o'zingizga ishonmaydigan bo'lsangiz, sizga boshqa odamlar ishonmaydi. Shuning uchun ham demak aynan loyihangizga nisbatan ishonch eng katta ahamiyatga ega. Shuning uchun bunday so'zlardan foydalanmaslikni tavsiya beramiz. Keyingisiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu demak faqat yillar bo'yicha ko'rsatilgan moliyaviy prognozlar. Bularni ham keltirmaganimiz ma'qul va keyingisi bozorning yetarlicha chuqur bo'lmagan taxminiy tahlili. Masalan, agar siz faqat taxminga asoslanib bunday bo'lishi mumkin, bunday bo'lishi kutiladi degan fikrlar bilan ma'lumot beradigan bo'lsangiz va aniq asoslanmagan bo'lsa, bu ham sizni faoliyatingizga nisbatan, o'zingizdagi ishonchsizlikka nisbatan aynan baho bo'lib tuyuladi. Shuning uchun ham iloji boricha ishonchli va aniq so'z birikmalaridan ham foydalanish kerak bo'lsa, aniq ma'lumotlardan foydalanib tuzib chiqish bu maqsadga muvofiq bo'lar edi.
Endi keyingisi demak cheksiz darajada yuqoriga qarab ketgan foydalar haqidagi rejalar. Agar siz hozir qanday jarayondasiz va umuman cheksiz darajadagi foydani prognoz qilib ma'lumot keltirib o'tsangiz, bu hech qanaqasiga demak sizga nisbatan shubhani uyg'otadi va iloji boricha raqamlar real holatda keltirilsa, bu ham maqsadga muvofiq bo'lar edi. Keyingisi ishonchliligi yetarli tekshirilmagan hamkorlar. Demak, siz harakat qiling albatta ishonchli hamkorlar bilan aloqada bo'lishga. Chunki bu ham aynan biznesda muvaffaqiyatsizlikka uchrashingizga sababchi bo'ladi. Endi keyingi slaydga o'tamiz. Bunda asosan resurslar bilan ta'minlanganlik. Resurslar bilan ta'minlanganlikni alohida reja qilishimizni sababi asosiy demak faoliyatni boshlayotganingizda resurslar bilan ta'minlanganlik biznesning asosiy qoidalaridan biri bo'lib, bu demak mulkchilikni qaysi shakllarda ekanligidan qat'iy nazar majburiy hisoblanadi. Chunki agar sizda qaysidir resurs bilan ta'minlanmagan bo'lsangiz, u faoliyatingiz boshlanganidan keyin qanchadir muddat o'tib aynan faoliyatning to'xtab qolishiga sababchi bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham demak resurslar bilan ta'minlanganlikka katta ahamiyat berish talab etiladi. Va biza demak aynan aytib o'tishimiz mumkin moliyaviy resurslar, yuqorida aytib o'tdik, moddiy resurslar bilan ta'minlanganlik katta ahamiyatga ega. Aynan bizda keyingi asosiy rejalarimizdan bittasi bu resurslar tejashning asosiy yo'nalishlari. Umuman resurslarni tejash. Biz yuqorida aytdik, moddiy resurslar bor dedik, moliyaviy resurslar bor, mehnat resurslari bor dedik. Aynan o'sha resurslardan tejamkorona foydalanilyaptimi? Ya'ni biz bitta mana mehnat resursini oladigan bo'lsak, ikkita xodim qilishi mumkin bo'lgan ishga 4 ta xodimni jalb qilayotganimiz yo'qmi? Va agar shunday holatlar kuzatiladigan bo'lsa, biz resurs tejamkorligiga erishishimiz talab etiladi. Agar biz shunday optimal tahlil qilishimiz kerakki, aynan resurslar tejamkorona yo'lga qo'yilgan bo'lishi kerak. Mana moddiy resurslarni tejashning asosiy yo'nalishlari deb aytdik. Demak, bu yerda moddiy resurslarga urg'u beradigan bo'lsak, unda qanday yo'nalishlar orqali biz moddiy resursni tejashimiz mumkin? Birinchidan, yo'qotishlar va chiqindilarni kamaytirish. Aynan yo'qotishlar deb nima deb aytishimiz mumkin? Masalan, faoliyat yurityapmiz-u, bizda kutilgandan ko'proq chiqindilar paydo bo'ldi va o'sha chiqindilar qayta ishlab chiqarilmaydi deb faraz qiladigan bo'lsak, bu korxona uchun juda ham katta yo'qotish bo'ladi. Shuning uchun ham demak, iloji boricha shunday optimal resurslarni tejash yo'lini topish kerakki, balki o'sha faoliyat turidagi chiqindilardan ham oqilona foydalanish mumkindir. Balki chiqindilarni qayta ishlash yo'llari mavjuddir. Shularni aniqlab, bularga ham alohida to'xtalib o'tilsa, bu ham demak maqsadga muvofiq bo'lar edi. Keyingisi braklarni yo'qotish. Aynan masalan, kelinglar bitta tarmoq nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, tikuv trikotaj tarmog'ini olaylik. Bunda faoliyatda agar optimal bichilmasa, ya'ni matodan optimal darajada resurslardan foydalanish optimal darajada yo'lga qo'yilmaydigan bo'lsa, bu bizda ko'proq braklarni paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi va bu bizga albatta yo'qotish hisoblanadi. Keyingi jihatga to'xtaladigan bo'lsak, xomashyo va materiallar sarflarini progressiv usullarini ishlab chiqish. Bunda mana aynan materiallar sarfiga e'tibor qaratilgan. Demak, shunday usullar topishimiz kerakki, bizda optimal usul bo'lsin va bu kelajakda bizga ko'proq o'sha tannarxni kamaytirishimiz uchun xizmat qilsin. Keyingisi yangi texnologiyalarni joriy qilish. Bilamizki, agar texnologiya yildan yilga
takomillashib boradi va agar biz yangi texnologiyalarni qo'llaydigan bo'lsak, bu ham bizga aynan resurslarni tejashimiz uchun xizmat qiladi. Shuning uchun ham muntazam ravishda texnologiyalarni yangilab borishga intilish, harakat qilish talab etiladi. Va keyingisi demak, o'rinbosar materiallarni qo'llash. Ya'ni bizda tasavvur qilaylik, bitta resursdan foydalanamiz va u resursimizni bozordagi narxi juda qimmat. Shunday bir optimal yo'l topishimiz kerakki, balki unga alternativa topishimiz kerakmi resurs jihatdan. Agar alternativ topilsa, ya'ni agar biz arzon mahsulotdan ishlatib, ya'ni o'sha xomashyodan foydalanib, hozirgidagidek mahsulot ishlab chiqarishga erishsak, bu bizga juda kutilmagan darajadagi resurs tejamkorligiga olib keladi va kelajakda faoliyatni muvaffaqiyatiga olib keladi. Demak, yuqoridagi ma'lumotlarga asoslanib xulosa yasaydigan bo'lsak, biznes reja qanchalik ishonchli bo'lsa va asoslangan bo'lsa, buni kelajakdagi muvaffaqiyati shunchalik yuqori darajada bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizning bugungi mavzuyimiz tugadi va keyingi mavzularda yana sizlar bilan suhbatlashamiz.